Barchaga salom alaykum. Bugun 27 noyabr, haftaning juma kuni. Men nima demoqchiman? Kecha 26 noyabr kuni Namangan shahrini zapravkalardan biridan 92 markali benzin quydim. Mana hali datchikim ham yurgani yo'q. 92 markali benzin yurib ko'rsam chirillab yotibdi-da. Mana eng sifatsiz benzinlar yursani ovoz chiqarib yuboradi-da motordan. Shunaqa qilib chirillab yotibdi. Balki 80 markali benzinni 92 deb sotishayotgandir. Bunaqa noinsoflik qilmani. Balki 92'dir, 92'ye nimadir aralashtirib qo'yishayotgandir. Lekin 92 markali benzin bunaqa chirillamaydi ham, ovoz ham chiqarmaydi, zo'r yuradi. Sababi qimmat. Shu qimmat pulga quyib, pulini berib, qimmatdan quyamiz-da, to'g'risi. Hozir mana gaz zapravkalar ochirtligida hamma benzinga o'tib ketdi. Benzin zapravkalar ham ochirt bo'lib qoldi. Nimadurlar aralashtirib, pulingizni harom qo'ymani. Benzin zapravkada ishlaydigan o'kalar. 92 markali benzin umuman ovoz chiqarmaydi. Motor ham naborot moshna maza qilib yuradi. U shunaqa qilib benzin sotayotganlarga Alloh insof bersin. Bo'laverarkan, olaverarkan odamlar deb bunaqa qilib pulingizni harom qo'ymani. O'sha pulni bolalaringizga yedirasizlar. Men masalan bergan pulimdan umuman rozi emasman. Sababi mana mashinamga ham ziyon chirillab yotibdi, to'g'risi. Sal insofli bo'linglar, bo'laverarkan deb ertaga oxiratni ham o'ylaning, to'g'risi.